Kadir Ali Şirkel diye üç soru yaptılar. Milli Tiklanış Demokratik Partisi fraksiyası reisi. Rahmat, hurmatli Ruhi Elyasi, hurmatli deputatlar, biz hakikaten bu şu moddanı fraksiyada juda ko'p uzoq tortishganmiz ve e'tirozlarimizga to'g'risini aytish kerak, hozirgacha javob olganimiz yo'q. Sudya bo'lib ishlaganlar, qozi odamlar, misol uchun, bular bizi savollarimizga javob berishga harakat qilishyapti, protsessdan, jinoyat protsessual harakatlaridan kelib chiqib javob berishyapti. Qozi sifatida javob berishyapti. Bu yerda masala Sharofiddin aka juda to'g'ri aytdilar, bu yerda mutaxassislar bizga texnik yechim berish kerak. Masala bo'yicha biz ko'targan savolimizga hali javob olganimiz yo'q. Biz axborot asrida yashayapmiz. Hozir elektron dalillar orqasida juda katta elektron ma'lumotlarni bazasiga bir qadam, bitta harakat bilan imkoniyat bo'ladi. Bugun juda yirik kompaniyalar o'zining ma'lumotlarini, elektron ma'lumotlarini, tijorat siriga bog'liq bo'lgan, ularning hayot mamotiga bog'liq bo'lgan masalalarni elektron shaklda asraydi. Va qanaqadir bir arzimas bir masala orqali o'sha elektron bazaga agar imkoniyat yaratib beriladigan bo'lsa, kompaniyalar bankrot bo'lishi mumkin. Bugun agar biz elektron dalil degan bitta hali texnik yechimini bizga mutaxassislar aytisha olmagan, tashabbuskorlar biz bu narsani yechib bergani yo'q. Ilhom akaning gapirayotgan gapida jon bor. Biz bu masalani yecha olmadik. Bu masalani javobi yo'q. Protsessda hech qanaqa xalaqit bermaydi. Biz uni cheklab qo'yamiz, buguncha qismini olamiz, qolganini olmaymiz degan u gaplar hammasi u protsessda qilaverishingiz mumkin. Lekin sizlardan ham foydalanib qolish mumkin. O'zingiz bilmay qolasiz. Men hatto mana o'zi amaliyotda ko'zim bilan ko'rgan bitta misol keltiraman. O'qib yurgan paytimizda bir o'rtog'imizni kompyuteri yo'qolib qoldi. Kompyuterni topishganligi haqida xabar keldi. Borib kompyuterni olishga borgandan keyin parolini oching dedi buni. Kompyuteri noutbuk edi. Parolini ochgandan keyin ichidagi shunaqa narsalar uchun boyiga kompyuterni qaytarib olish uchun otganlarga jarima to'lab chiqdi. Uning ichida nima gap bo'lgan, nima so'z bo'lgan, bu bilmayman uni. Men misolni keltirayapman. Ya'ni elektron do'stlikka bitta sharoit berdingizmi, uni ichidan nimalar chiqib ketishini hech kim to'xtata olmaydi. Lekin u shaxsiy ma'lumot bo'lishi mumkin. Hatto sirli yopiq ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Kimlargadir o'shaning uchun mani taklifim Rubeliyasi, hozir Sharofiddin akaning aytgan gapida juda ham to'g'ri. Biz shoshilayapmiz, shoshilmasligimiz kerak. Shoshilmasdan bu narsani bizga texnik yechimini mutaxassislar aytib bersin. Hozirlar emas. Texnik yechimini aytib bersin. Elektron dalilni qayeridan qaysi chegara bilan ajratib olishadi va qanday qilib shaxsiy ma'lumotlarni himoya qilib berishadi, asrab berishadi xavfsizlik. Hozir mana masalan Rasul Qudraliyevich eng ozodlik sevar deputatimiz biz. Hozir o'zi xabar bilmayapti, tushunmayapti. Qanday kim aytdi tushunmayapti? Men yaxshigina tushunib turibman. Shaxsiy ma'lumot. Kechirib qo'yasiz, men yaxshi tushunib turibman. Sizlar tortishmoqchi emasman. Qonunni o'qish kerak yaxshilab. Qonunni o'qimayapsizlar. Qonunni o'qiyapsizlar. Fuqaro demayapti-ku, aniq yozyapti. Siz bilan polemika qilmoqchi emasman. Qonunni o'qimayapsizlar. Nimaga tushunmayapsiz? Qonunni o'qidinglar. Shaxsiy ma'lumot. Men nimani o'ylayotganimni umuman gapirmayman. Sizlar yaxshi deyman, sahnaga chiqib olib. Lo'lichilik qilmang, eshiting gapni. Savolga javob berishingiz uchun chiqqansiz bu yerga. Men bilan polemika qilish uchun chiqqaningiz yo'q. Siz savolga javob bering. Eshiting. Texnikmisiz? IT'ni tushunasizmi nima ekanligini? Elektron ma'lumot nimaligini tushunasizmi? Hech narsa mana tushunmaysiz. Bitta savolga ham javob bera olmayotganingiz yo'q. O'shaning uchun Rubeliyasovich, bu qonunda Ilhom Abdullayevich mutaxassis sifatida aytayotgan gapiga men to'liq qo'shilaman. Va deputatlarni kerak bo'lsa bu qonunni hozir qo'mitaga qaytarib, bu moddalarni boshqatdan muhokama qilib, tagiga yetishni chaqiraman. Chunki bu bizni haqiqatdan ham axborot asrida elektron dalil degan bitta tushuncha bilan juda katta muammo keltirib chiqarish mumkin deganini ko'pimiz tushunmayapmiz. Tushunarli. Buni tagiga yetib olib keyin muhokama qilaylik. Rahmat, rahmat, tushunarli. Demak, ikkita taklif tushyapti. Qo'mita tomonidan ovozga qo'yib davom etkazishdi. Milliy tiklanish demokratik partiyasi fraksiyasi tomonidan qo'mitaga qaytarish tushyapti. Biz reglamentga muvofiq birinchi bo'lib qo'mitani taklifini ovozga qo'yamiz. Marhamat, munosabat bildirishingizni so'raymiz. Rahmat. Demak, qo'mitani taklifi o'tmadi. Qonun ikkinchi o'qishda qo'mitaga qaytarilinadi. Rahmat. Bitta so'zim bor-da mana ham. Hozir bizlar nima deydi? Buni shaxsiy adovatga aylantirmaylik-da. Keyin bu birinchi modda o'tib bo'lganda buni qaytadan qo'yishimiz ham o'z reglamentga to'g'rimi? Kechirasiz, biz ikkinchi o'qishda qaytadan ko'rib chiqyapmiz. Reglament bo'yicha ish olib boryapmiz.